Dunyo qiyin misol, yechib bo'lmaydi. Kitobdir, oldindan o'qib bo'lmaydi. Azal imtihonu sinovlari ko'p. Sabr qilmasdan hech yutib bo'lmaydi. Boshimizga keldi katta imtihon. Oqibati og'ir, talabidir jon. Dunyo ovozini o'chirib qo'ygan bu dardga beparvo bo'lmang. Hech qachon. Gunohlar avjiga chiqdi. Kun bo'yi avjlandi. Beparda nafsning huzuri. Sog'inib mu'minlar takbirlarini huvillab yotibdi. Allohning uyi. Onalar o'lyapti. Go'daklar o'ldi. Hazilni to'xtating. Bas qiling. Bo'ldi. Bepisandlik bilan, befarqlik bilan yaqinlaringizga qazimang ko'rni. O'tarkan-ku. O'tarkan-ku uyda o'tirsak ham kun. Bir fursat topmasdik. Oila uchun hech yo'q shu kunlarni qilmaylik uvol. Vaqt berildi bizga. Tavbalar uchun. Siz uchun kimlardir ishlar tik turib. Millat va yurt uchun jonini tikib. Boshi omon bo'lsin. Joni sog' bo'lsin. O'tiring haqqiga. Duolar qilib biz yerni kir qildik. Kechir Allohim. Dilni chil-chil qildik. Kechir Allohim. Nafs dedik. Nafs dedik. Faqat nafs dedik. Orni bir pul qildik. Kechir Allohim. Inshaalloh yengamiz biz bu sinovni. Varraklar to'ldirar yana osmonni. O'ziga omonat topshirdik mana jonimizdek aziz O'zbekistonni.